Assalomu alaykum, sizlar bilan Doniyorich. Bugun yana Indoneziyada akkauntimizni прокачка qilamiz, jigarlar. Такой донат qiluvdi, o'shani бонусный алмаз larimizni olamiz. Hop, общий 1700 алмаз imiz bor. Bularni ham olib olamiz. Hop, такой. Jigarlar, sizlar videoni boshidan лайк, подписка, комментарий yozishni esinglardan chiqazmanglar. Hop, Indoneziyadagi mana man sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Hop, 90% скидка olish uchun bu yoqda missiyalarni bajarishinglar kerak ekan. Lekin judayam arzon и такой вообще kepekdan kepak bo'lib yotibdi, qaranglar mana bularni. 90% скидка, такой emotsiyalar, samuraymidi, nima edi? Shunaqa emotsiyalar mana 30 ta 50 ta алмаз lardan olmizada, mazza, короче. Buni ham ola qolamiz, bular ham kerak bo'ladi. Arzon, зато arzon. Buni ham olamiz. Hop, emotsiya ham 30 ta алмаз ekan, qayerdan olib ketmaydi. Hop, lootboxlarni ham olamiz. Kerak bo'ladi. И ne bitta oldim, hammasini olishim kerak-ku. Hop, mana bu kuponni ham olib olamiz. Hozir aylantirayotganda kerak bo'ladi, jigarlar. Hop, yana nima olsak bo'ladi? Mana bu набор endi. Bu Indoneziya akkauntimda kiyim bo'lmagani uchun buni ham bosib yuboramizmi deyman, jigar. Kimga mana shunaqa Indoneziya akkauntiga донат kerak bo'lsa, bemalol Telegram kanalimga o'tib yozsanglar bo'ladi. Xohlaganinglarcha алмаз olib beramiz. Xo'p, endi jekpotiga kiramiz. Ya, склад. Mayli. Склад da emotsiyalarni qo'yaveramiz. Такой emotsiyalarni, ikkita emotsiya oldik, uni qo'yib olish kerak. Ana, jekpotga kiramiz. Ham internetim yaxshi ishlamayapti negadir. Hop, yangicha har xil narsalar chiqibdi. Давай, mana shuni aylantirib ko'ramiz, jigarlar. Buni oldik. Лайк, подписка bosinglar, oz tushadi, jigarlar. Лайк, подписка bosamiz. Давай, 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 давай. Aytdim jigarlar, mana man sizlarga bosibmi deydi, tushdi parashyut bo'lsa ham. Hop, yana aylantiramiz. Hop, bu safar bosmabsizlar ya, qolib ketganlar bosmagan. Jigarlar, подписка qilamiz, ey, поддержка qilamiz, jigarlar. Hop, yana nimalar chiqqan? Voy, u 50 ta kupon bo'lib ketibdi. Mana shuni aylantirib tashlaymiz. 50 ta bo'lib ketibdi. Qayerdan yig'ilib qoldi bu, bilmayman, o'zi o'ynamayman uncha munchaga Indoneziyadagi. Voy, dedim, endi oyoq kiyim ekan. Hop, yana, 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 yana. Ustida ekani. Hech nima tushmadi. Hop, yana hech nima tushmadi. Endi оружейный ni aylantirib ko'ramiz, nimadir tushib qolar balkim. Bundan ham hech balo tushmadi. O'zinglar uchun bilib olsanglar bo'ladi, jigarlar. Hop, yana nima aylantirsak bo'ladi? Hozir shuni ishlatib olaylik. Yana nima aylantirsak bo'ladi? Давай, mana shuni aylantiramiz. Kalashnikov, Oldovskiy Kalashnikov olarmi deyib bahonada. Что-то Garena berish niyati yo'q. Hazillashdim, bor ekan. Birinchi jetonmi, nima desa bo'ladi buni? Уже shunaqamiz bor. Давай, давай, давай. Kamin ber endi, kamin, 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 kamin. Ha, zo'r, zo'r. Bermasa kerak уже, biling. Жмот Garena. Garena жмот. Garena жмот. Aytdim-ku, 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 man nima degan edim? Давай, скидочный ni aylantirib ko'ramiz. Bizada mana shu 119 tami, 109 ta emas, beshtasi. Bular arzonligini qaranglar. Hop, aylantiramiz. Уже скидка miz yo'qoldi. 39 ta алмаз. Baribir arzon deb, 39 ta алмаз. Judayam arzon. Kech bo'lganda olaman deb bu videoni, uyqularim kelib ketyapti. Sizlar uchun olaman, jigarlar. Shuning uchun ham лайк, подписка ni bosinglar, jigarlar. Поддержка qilamiz, поддержка. Aylantiramiz. Уже nimagadir kamdan beryapti. Bitta-bitta beryapti-yu. Shuni aylantirib ko'ramiz. Давай, tushsa zo'r lekin. Trade. Tushibdi deb o'ylabman. Yana aylantiramiz shuni. Mana bunaqa Winchester olaylik, yangi chiqqan Winchester зонтик yomg'ir yog'ganda kerak bo'ladi. Ana, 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 ana. Ketdi, jigarlar. Bo'lmabdi, Garena жмот, Garena жмот. Garena жмот bittadan beryapti insofsiz. O'zi алмаз im kam. O'zi алмаз im kam, и bu ham shunaqa, u anachiga tushdi bitta. Eh, жмот Garena. Ne bosvordim, ne bosvordim, jigarlar, ne bosvordim. Bilasizlar, yo'qardi menga tabriklashni. Что-то Winchesterni sotib olamizmi deyman. Ana tushdi, birinchi попытка ni o'zida tushdi, ana jigarlar, birinchi попытка ni o'zida tushdi. Hop, buni ham oldik. А так unaqa yomon прокачка bo'lmayapti, yaxshi deb o'ylayman, jigarlar. Hali тайный магазин 24 soatdan keyin yana o'zgaradi. O'shanga yana hozir bu videoni ketiga yana bitta video ulab yuboraman-da. O'sha 4 soatdan keyingi bo'lgan тайный магазин qanaqa chiqqanini. Hop, nima оружия larga skin oldik biza. O'shalarni ham tekshirib chiqamiz. Winchester oldik, taqib olamiz Winchesterni. Qalay, jigarlar? 1 dan 10 gacha baho beramiz. Kommentariy yozinglar. Hammanglarning kommentariylarini o'qiyman man. Hop. Давай, lootboxlarni ochamiz, jigarlar, lootboxlar. Lootboxlarni ochamiz. Nechta tushadi? Taxmin qilib ko'ringlar. 22 ta. Норм. Aylantiramiz. Eh. FAMAS. Mayli, FAMAS o'ynamayman, baribir kerak emas menga. Skartush. XM8 tushdi, XM8, jigarlar, shuning uchun ham like bosib qo'ymasanglar bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Hop, tushmadi. Aylantiramiz. Like, подписка. Nima deyapti bu? Oldin ko'pchilik shunda o'ynagan. Nima dilibdi? Nima dilibdi? Like bosmasanglar bo'lmaydi bunga, jigarlar. Вообще везучий прокачка bo'lib ketdi. Mana yerda набор imiz bor aytgancha bitta. Вообще jinnisi bo'ldi-yu. Прокачка ni. Hali mana bitta алмаз qoldi. Hali yana 4 soatdan keyin тайный магазин chiqsa, вообще bomba bo'lar ekanda. Uni ham ulab yuboraman hozir, mana shu videoni ketiga ulab yuboraman. Jigarlar, bitta emotsiya qilib qo'yaylik qani. Ha, mana jigarlar. Indoneziya regionida тайный магазин ga o'xshagan narsasida-ku. Bularda ham o'sha 90% gacha скидка bo'lar ekan. Missiyalarni bajarsangiz 90% скидка bo'lar ekan. Hop, mana jigarlar, o'sha Indoneziyani тайный магазин ga o'xshagan magazini har kuni alishar ekan, короче, 24 soatda alishib turar ekan. Mana hozir yana такой narsalar qo'shilgan. Вообще kepi 90% скидка m bor. Endi bunga birinchi bo'lib Dinoni olamiz. Hop, keyin mana bu juda ham arzon, bularni olamiz. Emotsiyalarni olamiz. Hop, endi Nima bor? Mana buni olamiz hozir, kerak bo'ladi menga. Aylantiramiz chunki. Hop, bu nima bu? Emotsiya. Olamiz. Hop, yana nima bor, jigarlar? Mana yana qanaqadir skateboard emotsiyami, nimadir ekan. Hop. Hozir, короче, kiramizda. Bu yoqqa kirib. Iya. Nechta bor menda? 70 ta ekan. 60 ta olamiz. 4 ta. Mana bularda haliyam bor bu narsa. Endi aylantiramiz, jigarlar. Nima tusharkin, ko'ramiz. Bu ham tushmadi. Hop, ketdi, yana 5 tali aylantiramiz. Hop, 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 hop. Voy, bilmayman. Tushdi o'ylama. Yana bu ham tushmadi. Oxirgi 5 tali aylantiramiz, ketdi. Like, подписка ni bosamiz, jigarlar. Yana bu ham tushmadi. Hop, bunda hech balo tushmadi. Hop, endi склад ga kiramiz. Mana Evo сундук ni 5 tasini ochamiz. Eng ko'pi nechta bu yoqda? 10 ta ekan. Kam ekan, bizada ko'p u. 17 ta, 5 ta, 17 ta. Hop, Dinoni kiydirib olamiz. Hop. Qalay, jigarlar? 571 ta алмаз imiz bor. Nima aylantirsak bo'larkan yana? Nima aylantirsak bo'larkan? Bularni oldik. Oo, mana shuni aylantiramiz. Давай bir 200 ta алмаз ga aylantirib ko'raylik. Juda yo'q. Hozir. Hop, ketdi yana. Oo, senga tushdi, yaxshi. Ketdi yana. Bu yomon. Короче, bizani aldashyapti-da. Kerak emas narsalarga. Bilmadim. MP40 ga aylantiramizmi? Lekin boya tushdi MP40 ga. Yoki yana kutamizmi? Ertaga yana тайный magazin, 24 soatdan keyin yana тайный magazin ochiladi mana bu yerda. Mana bu yerda vaqt yozib qo'ygan. Va ishlamayapti endi. Короче, hop, bugungi Indoneziya прокачка miz ham judayam zo'r bo'ldi deb o'ylayman. Вообще judayam 1,5 mingta алмаз ga, 1400 ta даже алмаз ga вообще ko'p narsa oldik. Mana Dinoni oldik, nechtadir emotsiya oldik. Hozir mana emotsiyalarni ham bir 4tami, 5 ta emotsiya oldik. Mana bitta yana. Bir, ikki, uch, uchta emotsiya, keyin nechtadir оружие lar tushdi, MP40 tushdi, nimadirlar tushdi, короче. 1400 ta алмаз ga judayam zo'r deb o'ylayman. Endi Indoneziya, конечно, region. Но, keyingi qismni chiqishini xohlasanglar like, подписка, kommentariya yozib qoldiringlar, jigarlar. Sizlar bilan Doniyor bo'ldi. Sog' salomat bo'linglar.